Mani uyimdan otarchi chiqmagan. Ovqatingni yeb bo'lgan bo'lsang, turda, mollaringga qara bor. Ota, axir bolalikdan orzu qilganman qo'shiqchi bo'lishni. O'chir ovozingni. Agar yana bir marta eshitsam, boshqacha gaplashaman san bilan. Assalomu alaykum. Alaykum. Buqalar zo'r o'zgaryapti. Shu ikkita buqani bittasini sotib, g'urnojon olib qo'ysak, bolasini olardik. Hali mollarga qarab yuribsanmi san? Bu qo'shnini bolasi ingliz tilidan grantmi, balomi yutib chet elga ketmoqchi. Sani yurishingni qara. Good afternoon, my father. Nima? Ingliz tili zo'r ketyapti. Faqat oylik to'lov kelgan ekan, o'shanga pul berasizmi degandim. 20 yoshli bolalar jahon chempioni bo'lib dollar yutib yuribdi. San yurishingni qara, hali ingliz tili o'rganib ey. O'sha ham ingliz tilini o'rganishdan boshlagandir, ata. Bo'ldi, yig'ishtir shu ishingni, bo'ldi. Mani uyimdan otarchi chiqmagan. Turda, mollaringga qara. Bu qo'shnini bolasi ingliz tilidan grantmi, balomi yutib chet elga ketmoqchi. 20 yoshli bolalar jahon chempioni bo'lib dollar yutib yuribdi. San yurishingni qara. Ey, alkash! Ichib o'tirishingni qara. Ey, qo'shnini bolasi otasiga mashina olib beribdi. O'zi man bolamas, hayvon tarbiyalagan ekanman. Ey, bola bo'lgan sani.